Bugun Toshkent shahri aholisini Yandex Lavkadagi do'stlarim bilan birga turli tuman sovg'alar berib, ularni xursand qilamiz. Kattagina sumkachamga kattagina Yandex Lavkadan bozorlik qilib oldik. Endi esa odamlarni to'xtatib, ular bilan qiziqarli interaktiv qilamiz. Birinchisi, yaxshi otga Yomon otga ming qamchi. Sabrning tagi Oltin, sariq oltin. Bugungi ishi Ertaga qo'yma. Qush uyasida Ko'rganini qiladi. Kattaga hurmat, Kichikka izzat. Baliq bo'laymi? Yoki sovutlarimi? Dengiz bo'lganing ma'qul. Stop it. Endi esa jiddiylashamiz, o'rtoqlar. Qara bilganmi? Qari bilmas. Aytilgan so'z Otilgan o'q. Gap bo'lishi mumkin emas, hammasini to'g'ri tashlab gap bo'lishi mumkin emas, hammasini to'g'ri tashlab top tashlab. Buyuk faylasuf abuser aytganlaridek, Bilmasangiz bilmalik. Bu kontur sizdan ham, mendan ham oldin bo'lgan. Avvaliy manat, Boburella. Xo'p, keyingisi, sabrning tagi, Sabrning sariq oltin. Bugungi ishni Ertaga qo'yma. Qush uyasida Ko'rganini qiladi. Qara bilganni Qari bilmas. Yandex stansiyasi, buni uyingizga olib borasiz, Wi-Fi ga ulaysiz, telefoningizga ulab qo'yasiz va u sizga ob-havo, yaxshi kayfiyat, umuman qilib aytganda, yaxshi suhbatdosh bo'ladi va eng qizig'i, hozir Alisa, o'rtoqlar, o'zbek tilida gapirishni ham o'rgandi. Marhamat sizga. Timur 100 promokodi bilan siz birinchi 200 ming so'mlik buyurtmaga 100 ming so'm chegirmani qo'lga kiritishingiz mumkin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, salomatmisiz? Kechirasizlar, maylimi? Bir minut, bir minut, bir minut, sovg'am bor sizga. Why are you running? Why are you running? Yandex Lavkani ishlatishni maslahat beraman. Shundoq uyimdan bozorlikka buyurtma bersam, 15 daqiqadan boshlab olib kelib berishadi. Ataydan oddiy maqollarni tayyorlab keldim, chunki xalqimizga shunchaki sabablarsiz bugun sovg'a ulashim keldi. Bunda esa menga Yandex Lavkadagi do'stlarim yordam berdi. O'rtoqlar, yana shunaqa videolar ko'proq bo'lishini xohlasanglar, albatta izohlarda yozib qoldiringlar.